Man sizlarga nima degandimmi? Narigi qishloqda ham video olaman deb, mana bu qishloqqa ham yetib keldim. Yo'q, masalan, video xush kelibsizlar, sizlar bilan Skywalk, короче. Man bugun 3 ta video olishga harakat qildim. Har doim 4 ta video olardim. 3 ta ola oldim. Endi, короче, mani uyim bo'lishi kerak. Uyimni точно narsalarni yo'q qilgan bo'lyapti. Любой joyga kiraman, потому что bu mani qishlog'im. Da. Короче, man yo. Man ana shu qishloqqa borib olgan videoni yoqaman. Yuf, yetib oldim. Hozir tang o'lib qolsa nima bo'ladi o'ylaysizlar? Yomon bo'ladi. Житель larni qarang, tomga chiqib olib. Nimaga tomga chiqyapsizlar? Rostdan. Yo'q, o'laysi sakrab yuribdi tomda. O'rtaga qum qilib ekib qo'yibdi. Bu juda men uchun yomon. Zo'r. Yo'q, bu ham yo'q. Aytmoq keyin qumli uy ham bo'lishi aniq. Hozir ana shu qumli uyga ham borib ko'ramiz. Qani bo'lsam, let's go. Qumlik bitta uyni tanlab olmadim. Birinchi qumlik uyimga boray. Shu mana 3 ta uyim bor. Qumli, agar hozir qumlik uyi topib olsam, 3 ta bo'lgan bo'ladi. Uy bilan. Ey, voy, sal qo'lim tegardi. Voy, kamda qolyapti. Battamda yoki battam. Mayli, hozir qidirib o'tiraman. Qidirib o'tiramanmi? Shundan ko'ra tinchgina yerda yashayverayda. Hozir qidirishim shartmi? Albatta shart emas. Voy, bu batta suv bo'lmashi aniq, потому что bat qumlik joy. Farq shuncha suv bo'lmaydi, только огород larda suv bo'ladi. Shuning uchun man paqirov. Endi бутылка ham topib olay. Topib olsam, manimcha чётки bo'ladi, qaranglar. Qo'lli. Чётки o'zimga bitta polzikl olay. Mana shu yerda o'zim sandiqni ichiga pul tashlab ketganman. Pul emas, nom ashlarim bor. Bosib ko'ramiz. Qani, ana. Men mana kiraveray. O'zim uyim ekan, salonlarni yomon qilib tashlabdi. Mayli. To'g'ri bermaymiz. Bu ikkitalik, to'rttalik ekan. Aytaqadan olib nima qilsamda o'zimga polizikl qo'ysam. Voy, kamdan qoluvdi. O'zim o'zi yurib ketardim shu paytda. Mana u bo'ldi. Bitta mintaqa. Ana, ye, qo'y. Ana. Sizlar uchun 3 ta video olishga harakat qilayman, ey. Sen qoch o'yimdan. Sen mani uyimga kira olding. Qare, uyim eshiklarni yo'qotibsan. Ha, yo'qotdim. Agar bitta joydan narsa topsang, oltin bekitganman, o'zingniki bo'ladi. Oltin deydimi? Yo, ne bo'lishi mumkin? Hali aytmadi. Точно o'zini manga aldab qo'yadi. Tamash polnini ko'chirib olay. Jonga tegadi. Voy, uy, sana shunday bo'ladi. Cha. Yurmashim kerakmi shunga osmon? Yurmasa ayni qilayin. Dada shunday debdi. Davay, davay, endi yurmasam ana bittada. Tashqi uyim oldisiga polzikl qo'ysam, cho'tki moshni. Ana mashqa polzikl qo'yib qo'yaman. Yo, man uyim orqasiga ровно mana. Uf. Mana mo'g'utdan ikkita joy ketadi. Yopishirak. To'g'ri yopib chiqamiz. Uf. Noto'g'ri ketib qoldi. Shuni pastga tushib, bunday qo'ysak, ana. Bitta joy amal tamta qilar ekan. Hop, hop. Ana, ana. To'xtayna. Mo'g'utdan ikkita nima bo'lsa, nima aka mo'g'utdan suv. Ayoy, to'xtang. Bunday keyin suv, keyin tam taqib chiqamiz. Voy, yetmar ekan daraxt. Mayli, mo'g'utlardan chopib kelamiz. Aqali kirgam yo'q-ku man. Mayli. Beiloj qo'l bilan qo'ramiz, tovuqcha keladi. Bu ko'rmay turamiz. To'g'ri. Tam ber. Bo'shqa chiqmayapti, keraveraman. Rahmim keldi. Qachon menga berasan, qaysi o'smas? Kattasi o'sib yana berdi. Tut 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 kelibsan. Nega bermay? Qani to'ydim. Mayli, endi qani to'yibdi-da. Boshqasiga beraman. Qani to'ygan bo'lsa operatsiya bo'lasan. Tan ko'payib tashlasan. Mana shu polnini chopibdan ketamiz. Man dakansa qurib olayotgan videoni yoqaman jonga deydi. Yo, pajar bo'lib ketdi. Voy! Uncha versaklar hammasi 64 tadan qo'ydim. Pajar bo'lyapti. O'zimda bitta gariyalarni olganman. Pishirib olganman. Voy! Shuncha narsalarim. Mayli, endi boshdan quramiz endi. O'p tashlab yotog'imni qo'yishim bersak. Voy voy. Bersak va ko'rinmaydi. Yo'q, birinchi yoki. Ay. Versaklar tashlaymiz. Voy, qaqu. Voy, qo'limga rag'un. Bak. Uf, tam versak qo'yib. Короче, hamma narsani qo'lga videoga yoqaman. Shu uyim, ekan shuncha narsalar qurib qiynalib ketdim. Yo'q, qiynaldim. Lavalarga tushib suvlarni quydim. Voy. Hamma yog'ochlarim, hamma narsalarim shetda. Yo'q, pichka o'raganda, pichkani olamiz. Uy, qo'lda bermashi ham mumkin. Qo'lda bermaydi. Buni bilan beramiz. Bermaydi. Qo'lda bermaydi. Pichoq ancha tez. Deb вообще bu ham o'limdan ko'ra yaxshi. Tortib, tortib uradi. Давай, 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 давай. Ha, va tushmaydi. Hayotdan tushmaydi. Shu narsa kerak. Uy, ikkani chiroyliligini ikkita chiroyli qilib qo'ygan. Nima qilyapsan polizimni? Uzr, men hozir rolni просто o'ran tez o'sib ketibdi. Просто undan battar chiroyli bo'lsin desam, o'zi yetib qo'yasiz. Judayam to'g'rilaveraman. Uy, ideal. Mana esa ideal. Bu ham ideal. Просто zo'r sportchi четкий. Короче, videoni ko'rganingizga kattakon rahmat. Like va подписка larni bosib qo'yinglar, kommentariyga yozib qo'yinglar, keyin qanaqa video olishimni ati nima edi? Keyin nima obunalarni bosib qo'yinglar sizlarga kattakon rahmat. Shuncha просмотр, shuncha подписка larni bosyapsizlar. Chavo bambino.